Hamda Moskva oblasti va Sankt-Peterburgdagi hamyurtlarimizga 10 yillik stajiga ega ishonchli dokument xizmatlarini taklif qilamiz. Registratsiya va uni продление qilish, трудовой договор, уведомление, справка lar, проверка bazalar xizmatlari mavjud. Muhim eslatma: Amina ilovasi to'liq ishlamaganligi sababli registratsiya qilmaganlar zudlik bilan ushbu xizmatdan foydalaning. Hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Rossiyadagi musofirlar, ogoh bo'linglar, 1-sentyabrdan boshlab граница lar yopilar ekan deydigan ba'zi bir blogerlar, video sizlar uchun, ogoh bo'linglar. Bunaqangi yolg'on xabar tarqatmanglar. Bu O'zbekistondagi yoki Rossiyadagi bilmay sodda yurgan odamlarga sizlar to'g'ri просмотр uchun qilyapsizlar bu narsani, lekin oddiy odamlarga bu qattiq ta'sir qilishi mumkin. Kimdir ota onasini, kimdir oilasini shu Rossiyada yurib boqib yurgan odamlar mana shu xabarlarni eshitib ham ketib qolishi mumkin. Chunki man juda yam ko'p sodda odamlarni ko'rganman, bunaqa gaplarni eshitib, "Men bo'ldi, man ketaman" deydigan yoki kelmoqchi bo'lganlar kelmay qo'yishi mumkin. Shuning uchun bunaqangi xabarni tarqatmanglar. Bu yolg'on xabar. Man yuristlarni, Rossiyada yurgan barcha bir kontent qilib borayotganlarni ko'rib, hammasini bilgan holatda ishonchli sizga aytmoqchiman bemalol, bunaqangi граница yopiladi degan gap umuman qonunda ham, mish mish ham emas. Faqatgina bu o'zimizni ruschani bilmayotgan, tarjimani yaxshi qilishni bilmayotgan chala blogerlarni chiqargan kontentlarini oqibatiga shunaqangi odamlar ko'p savollar beryapti. Hech qayer yopilmaydi, hammasi чётко bo'ladi. Gaplashamiz. Rossiyada ishlab yurgan aka ukalarimiz metrolarga, avtobuslarga, tramvaylarga chiqqan paytingizda mana shunaqa pullaringizni to'lab yurishingizni so'rab qolaman. Agarda shu arzimagan 80 rubl, 100 rubl pulingizni qizg'anib to'lamaydigan bo'lsangiz, mana bunaqa holatlarga tushib qolishingiz mumkin. Для выезда не помещаться в салон при движении. Почему женщина? Это нормально? Mana do'stlar, videoni o'zingiz ko'rib guvohi bo'lyapsiz. Immigrantlar pulni to'lamay yuradi deb butun ijtimoiy tarmoqlarga sharmanda qilib chiqarishyapti. Bundan tashqari arzimagan shu 80 rubl, 100 rubl pulni deb 5000 rubl shtrafga tushishingiz mumkin. Shtrafni ham 2-3 marta oladigan bo'lsangiz, avtomatik Rossiyadan запрет ga tushib qolishingiz mumkin. Do'stlar, albatta Rossiyada tramvaylar, avtobuslar, metrolarga kirganda pullarini to'lab yurishingizni so'rab qolaman. Bu videoga bittadan like bosib, kommentariyada o'z izohingizni yozib qoldiring. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar albatta obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolaman. Yo'q joydan hozir подстава bo'lib ketishi mumkin. Yo'q joydan просто. Mana bu o'zim yashaydigan uyni yoni. И mana bu yerda balkimda esidan chiqqandir yoki bo'lmasa balkim ataylab qo'yib qo'yilgandir. Mana bu zonada полный kamera. Ya'ni birinchi этаж magazin, тудым-сюдым, shunaqa hamma narsa bo'lyapti. Qiziqqonlik qilib birortasi tegadi, o'sha telefonni oladi ham deylik, olib ketadi ham deylik. U yoqda барсетка turishi mumkin, pul turishi mumkin, plastik turishi mumkin, farqi yo'q, любой narsa bo'lishi mumkin. Shunaqa holatda akalar, ukalar, tegmanglar, по максимум tegmanglar, chunki sentyabr oyida bilasizlar, Rossiya Federatsiyasida mobilizatsiya boshlanadi, ya'ni armiyaga saralash boshlanadi. Shunaqa holatda bizni o'zimizda o'zbeklar, tojiklar, qirg'izlar juda ko'p подстава bo'lib ketyapti oddiy мелочь narsalarda. Ularga обычный bitta bahona kerak xolos sizlarni olib ketishga. Uyda sizlarni kutayotgan odamlar bor: otangiz, onangiz, singillaringiz, opangiz, qarindoshlar haqida o'ylang. Xullas, bitta risk, bitta arzimagan. Rossiyada yurganlar, O'zbekistondan kuzatayotgan bo'lsanglar, Rossiyada yurganlarni juda ham yaxshi tushunsanglar bo'ladi. Hamma hozir qil uchida yuribdi. Rossiyada yurganlar bitta mana shu to'g'ri yo'ldan ozib ketishingizni poylab turibdi. Hozir Rossiyada yurganlarni shunaqa narsalar kutyaptida. Просто hamma o'ylaydi, zo'r mazza qilib yuribdi deb o'ylaydi. Yo'q, akalar, opalar, singillar, ayollar ayniqsa, pul jo'nat, pul jo'nat deb mazgisini qoqmanglar eringlarmi, akangizmi, o'g'lingizmi. Ular o'zi shunaqa ham qil uchida yuribdida. Mana shunaqa narsalar chiroyli ko'rinadi ko'ziga, oladi, yo'q joydan подстава ni bo'yniga ilishadi, tamom, ketdi shu bilan. O'shaning uchun o'zinglarni ehtiyot qilinglar, по максимум shunaqa narsa ko'rib qolsanglar, uzoqroqdan yuraveringlar. O'zbekiston va Tojikistondan Rossiyaga kelayotgan migrantlar soni kamaydi. O'zbekiston va Tojikistondan Rossiyaga kelayotgan migrantlar soni kamaydi. 11 307 2026-yil O'zbekiston, Tojikiston va Qirg'iziston fuqarolari Rossiyaga ishlash uchun kamroq kela boshladi. Ushbu davlatlardan mamlakatga ish maqsadida kirishlar soni 2026-yilning birinchi yarmida o'tgan yilning shu davriga nisbatan 15% ga qisqardi. Bu uch davlat mehnat migrantlari soni bo'yicha asosiy peshqadamlar bo'lib qolmoqda. O'tgan yilning dastlabki 6 oyida ularning. fuqarolari ishlash maqsadida 2,3 milliondan ortiq kirgan bo'lsa, 2026-yilning xuddi shu davrida ular taxminan 1,9 million marta kirishgan. 2026-yilning yarim yildagi ishchi sifatida kirishlar soni bo'yicha birinchi o'rinda O'zbekiston turibdi, 1,1 milliondan ortiq kishi. Bu o'tgan yilga nisbatan 13,2 foizga kamdir. Ikkinchi o'rinda Tojikiston joylashgan bo'lib, u yerdan 494 500 ta ishchi kirishi amalga oshirilgan va bu o'tgan yilgi darajadan 17,9 foizga kamdir. Uchinchi o'rinni Qirg'iziston egallagan bo'lib, uning fuqarolari 289 100 marta kirgan va 16,7 foizga kamayishni ko'rsatgan. Rossiya va ushbu davlatlar o'rtasida vizasiz rejim amal qiladi. O'zbekiston va Tojikiston fuqarolari mamlakatda qonuniy ishlash uchun patent rasmiylashtirishlari kerak. Patent bir yilgacha bo'lgan muddatga beriladi. Qirg'iziston fuqarolariga patent kerak emas, chunki mamlakat Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kiradi. Shuning uchun ular mehnat yoki fuqarolik huquqiy shartnomasi asosida ishlashlari mumkin. Moliya universiteti professori Aleksandr Safonov safarlarning qisqarishiga migratsiya qoidalarining qattiqlashtirilishi va patentlar qiymatining oshishi ta'sir qilganini aytadi. Migrantlar uchun tibbiy ko'riklar uchun to'lov, uy joy ijarasi va aviachiptalar sotib olish kabi boshqa xarajatlar ham oshdi. Shu bilan bir vaqtda, Rossiya va Xitoydan kiritilgan investitsiyalar tufayli migrantlarning vatanida tobora ko'proq yangi ish o'rinlari ochilmoqda. Markaziy Osiyo mamlakatlari aholisi endilikda ishlash uchun Janubiy Koreya, Xitoy, Yaqin Sharq va Yevropa Ittifoqi mamlakatlarini ham faol tanlamoqda. Moskvaning Minushkina va hamkorlari advokatlar hay'ati raisi Anna Minushkina chet elliklar bo'lish muddatlarini buzganliklari sababli nazorat qilinadigan shaxslar reyestriga tez-tez tusha boshlaganini, shu sababli ular keyingi yilgacha Rossiyani tark etishga majbur bo'layotganliklarini ta'kidladi. Shuningdek, Ichki ishlar vazirligida chet ellikka nisbatan o'tgan yilda sodir etilgan qoidabuzarliklar uchun ma'muriy jazo chorasi qo'llaniladigan holatlar ham uchrab turibdi. Bu ilgari kuzatilmagan edi. Keluvchilar va ularning ish beruvchilari hozirda qonunlarga qat'iy rioya qilish zarurligini tushunib turibdi. Anna Minushkina: tez orada yangi qat'iy qoidalar ishchi kirishlari sonini bunchalik sezilarli darajada kamaytirmaydi, deb hisoblaydi. Rossiyadagi ish beruvchilar viza rejimi joriy etilgan mamlakatlardan muhojir ishchilarni taklif qilish ko'paygani kelajakda umumiy statistikani o'zgartirishi mumkin. 2026 yil 10 avgustdan boshlab Rossiyada chet el fuqarosining patent uchun avans to'lovi o'z vaqtida amalga oshirilmagan taqdirda patentni amal qilish muddati avtomatik tarzda tugatiladi. Patent asosida mehnat qilayotgan chet el fuqarolari har oy avans to'lovini o'z vaqtida to'lashlari shart. Aks holda patentning amal qilishi to'xtatiladi.